Seni qoningda jadidlar qoni. O'zing ham ishonmasang orzularing ushalmaydi. O'zingga o'zing ishonmasang hech kim ishonmaydi. Xohlasang cho'lasan seni hech kim ishonmaydi. O'zing ko'taril yulduzlar oldinga tusha olmaydi. Bilaman ahvol og'ir, men ham o'tganman ko'changdan. Men ham jonimga tekkan demiqib yutganman ko'changdan. Nima ham o'zgaradi, lekin qamalib o'tirsang uchangdan. Men kurashaman oxirigacha borim tikkanman bu jangda. Kimsan? Qaysi makon? Tomon? O'zing qayerdasan? Qayta xonadon? Men bugun andijonlik ekanligimdan afsuslanaman. Chek yo'q, xolasa shu yerda qol, bahona bor senga, bahona bor senga. Lekin yurganni kiyo, dunyodan haqqingni ol, bahona tor senga, tor senga. Sen yozmasan, o'zing bor sen. Bekorchimasan, o'zing bor sen. Aniq maqsad va makoning bor sen. Harakat qilsang olov kabi qoning bor sen. Sen yozmasan, o'zing bor sen. Bekorchimasan, o'zing bor sen.